Assalomu alaykum. Bugun biz uchun qadrli bo'lgan inson opamiz, o'zimizni yaqin opamiz, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Yulduzxon Turdiyevani bugun tavallud ayyomlari. Men opajon sizni chin qalbimdan muborakbod qilaman. Tabriklayman. O'zim nomimdan qolaversa oila a'zolarim nomidan sizga uzoq umr, sihat salomatlik. Alloh ishlaringizga, umringizga rizqingizga xayru barokat ato qilishini Allohdan so'rab qolaman. Sizga bugungi dunyodagi eng chiroyli niyatlar, eng chiroyli istaklar hammasi siz uchun ijobat bo'lishini tilab qolaman opajon. Bugungi hamma yaxshi niyatlar, dil izhorlar hammasi siz uchun bo'ladi, chiroyli tilaklar. Umringiz uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Oilangiz boshida, farzandlaringiz boshida vaqt kamolini bo'lib ko'rib sog' omon yurishingizni va boshingizdagi davlatingiz, ota onangiz boshlaringizga sog' bo'lishlarini tilab qolaman opajon. От души поздравляю с днём рождения. Happy birthday. Assalomu alaykum. Yulduz aka tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlarning rohatini ko'rib 100 yoshlarga kirib yuring. Xalqimizni, muxlislaringizni baxtiga har doim sog' salomat bo'ling. Har doim shunaqa go'zal ijod namunalari bilan muxlislaringizni, xalqimizni xizmatida bo'lib yurishlik har doim sizga nasib qilsin. Baxtli, saodatli bo'ling. Yana bir bor tabriklaymiz. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Uzoq umr tilayman sizga, akam bilan baxtli bo'ling. Farzandlaringiz boshqa sog' salomat bo'ling. Hamma yaxshi niyatlar sizga atajon. Bor bo'ling, hamma vaqt. Assalomu alaykum. Bugun juda bir yaxshi kun. Do'stimiz sostavimizni yagona ayoli Yulduzxon Turdiyevani tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Oilaviy baxt, ota-onangiz baxtiga sog'-omon bo'ling. San'atda parvozlar tilab qolaman. Ilohim, nimaki o'ylagan yaxshi niyatlaringiz bir sochlarga yetib yuring. Doimo birgalikda xizmatda, xalq xizmatida bo'lib, martabamiz bundan da ziyoda bo'lsin. Tinchlik bo'lsin, hammaga sog'lik, salomatlik bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yurishlik nasib etsin. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Hurmatli Yulduz Turdiyeva. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga uzoq umr, sihat salomatlik. Nimaiki orzu qilgan bo'lsangiz, ilohim orzuingizga yeting. Oilangiz va bolalaringiz baxtiga sog' omon yuring. Happy birthday to you. Yulduz emas, oy ekansiz, go'zallikka, talantga, yaxshilikka boy ekansiz. Yulduz Asarov. Talantingizni ham yaxshi ko'raman. Ozingizni ham, ashyolaringizni ham, o'zingizni ham. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yuzga kiring, bolalaringizni rohatini ko'ring. Eng asosiysi hamisha shunaqa go'zal, chiroyli bo'lib yuring. San'atingizni dunyo tan olgan, bundan faxrlanamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Menga o'xshab faqat kulib yuring. Hech qachon yig'lamang. Ko'zingizdan faqat sevinch ko'zyoshlari oqsin. Seni men candan seviyorum. Yürekten candan seviyorum. Muah! Assalamu alaykum halkımızın sevimli, hoş ağız ve kara verirse maktunga fanandası Yulduz Turdiyeva ve sizin doğulayan gününüz bilen çın kalbimden mübarek bat etmemen, işinizge rivaç, icadınızge hemşe amat dilek kalemen. Assalamu alaykum Yulduz Opa, sohum olmuşuz, tavallud ayınlar mübarek olsun, umringiz doğ bilsin. O'zbek xalqi baxtiga va biz muxlislar baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Farzandlaringiz rohatini ko'ring, umringiz uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum Yulduz opa. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Oilangiz va biz muxlislar baxtimizga doimo sog' salomat bo'ling, umringiz uzun bo'lsin. Andijondan Humoroy. Assalomu alaykum, hurmatli Yulduz opa. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Alloh bergan behisob umrni ko'ring. Oila a'zolaringiz baxtiga, ota-onangiz baxtiga, bizni muxlislar baxtiga hamisha sog'-omon bo'ling. Ijodiy omad, yuksak parvozlar,
va sizdan yaxshi-yaxshi qo'shiqlar kutib qolamiz. Farzandlaringiz baxtiga, oilangiz baxtiga hamisha sog'omon bo'ling. Assalomu alaykum, opajonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizga sog'lik, omad, baxt yor bo'lsin doim. Ijodlaringizga bundan-da yuksak parvozlar tilab qolaman. Ilohim, bizga muxlislarni, bizni xalqimizni, butun dunyoni shu qo'shiqlaringiz bilan xursand qilib, bizga bir hayotda juda ham malham bo'ladigan, madad bo'ladigan qo'shiqlarni yaratayotganingiz uchun katta rahmat sizga. Boringizga shukr opajon. Barcha yaxshi dunyodagi bor yaxshi tilaklarni sizga tilab qolaman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Musofir yurtlardan sizga salom opajonim. Assalomu alaykum Yulduz opa. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Har doim el nazarida bo'lib, xalq xizmatida bo'ling. Farzandlaringizning baxtini ko'ring. Fan klubdan Sevaz Adizov. Tug'ilgan kuningiz yaxshi o'tkazing. Assalomu alaykum Yulduzxon. Sizni tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. San'atingizga rivoj, faiz barakalar bersin. Oilaviy sog'lik, salomatlik bersin. Biz muxlislar baxtiga sog' va omon bo'ling. Har doim mana shunday biz muxlislarni chiroyli qonishlaringiz, go'zal kuy qo'shiqlaringiz bilan ko'nglimizni yoritib yuring. Rahmat, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Hurmat bilan Sanjar. Hurmatli Yulduzxon Turdiyeva, sizni tug'ilgan kuningiz bilan butun Chust shahar nomidan tabriklab qolamiz. Qolaversa fan klubimiz nomidan, hammalarning nomlaridan chin ko'ngildan tabriklab qolamiz. Oilangiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Shunaqa san'atlaringiz bilan butun umr davomida xalqqa chiroyli xizmat qilishlaringizni chin dildan tilab, tabriklab qolamiz. Oilangiz baxtiga sog'-salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum Yulduz opa. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Allohingizni ziyodan qilsin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun juda ham o'zgacha kun, sababi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyevaning tavallud ayyomlari ekan. Shu munosabatdan foydalanib barcha-barcha muxlislari nomidan, qolaversa fan klub va o'zimning nomimdan chin yurakdan muborakbod etaman. Har doim elimiz, xalqimiz suygan xonanda bo'lib yurish nasib ro'z aylagan bo'lsin. Mana bugun siz uchun dunyodagi eng yaxshi tilak niyatlarni faqat va faqat siz uchun yaratgan egamdan so'rab qolamiz. Doim o'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum do'stlar. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz, farzandlaringiz sizning muxlislar baxtiga doim sog' bo'ling. Muxlisingiz oltinlar bo'lsin. Assalomu alaykum Yulduzafa, siz bugungi tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim yuzlarga kiring, el tanigan, el suygan Hofiza qoriya bo'ling. Bolalaringiz rohatini ko'ring, hamisha yonimizda bo'ling. Xudo xohlasa bundan-da chiroyli ijod namunalarini sizdan kutib qolamiz. Ijodingiz bundan-da gullab yashasin. Sizni yaxshi ko'ramiz. Fan klubingizdan Aziza. Assalomu alaykum, hurmatli Yulduz Turdiyeva. Sizni bugungi quvonchli kuningiz, tug'ilgan kuningiz bilan chin dildan tabriklayman. Ilohim menga kiring, bunaqa bayramlardan ko'pini ko'ring. Oila a'zolaringiz, barcha yaqinlaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Butun O'zbekiston baxtiga sog'-salomat bo'ling. Chin dildan tabriklaymiz. Ilohim menga kiring. Kulib turgan nigohingiz sog'inaman. Lahzalarda ming ohingiz sog'inaman. Lekin shuni aytishga-ku og'rinaman. Sog'inmaydi demang buni bilmay turib, eslayman ham har nafasda bir xorsinib. Sog'inaman har tong quyosh mo'ralasa, hatto yulduz ko'kka qarab yo'rg'alasa, sizlar birga bo'lmaymanmi menga qolsa. Sog'inmaydi demang buni bilmay turib, eslayman ham har nafasda bir xorsinib. Halovat yo'q, uyqularim topolmayman. O'ylamasdan kipriklarim yopolmayman. Tushimdasiz, lek yugurib chopolmayman. Sog'inmaydi demang buni bilmay turib, eslayman ham har nafasda bir xorsinib.